Oxirgi payt bizlarning yurtdoshlarimizdan boshlang'ich to'lovi to'lanmaydigan mashinalarni ko'pchilik qidiryapti. Boshlang'ich to'lovi yo'q mashinalar o'zi qanaqa bo'ladi? Ana sherigim bor, Dilmurod, yaxshi bilasizlar. Lentada ikkalamiz bu profilni olib boramiz. Dilmurod sizlarga yaxshilab tushuntirib beradi. Aksariyat yurtdoshlarimiz bizga qo'ng'iroq qilib, bosh to'lovsiz Cobalt'lar bormidi? Ko'pchilik so'rashadi. Biz sizlarga boshlang'ich to'lovsiz Cobalt qanaqa bo'lishini ko'rsatib o'tamiz. Bu esa ta'mirdan chiqib, tayyor holatdagi ko'rinishi. Xo'p, sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Bu mashina nimaga boshlang'ich to'lovsiz chiqyapti? Nimani hisobidan boshlang'ich to'lovsiz chiqayotganini biz sizlarga tushuntirib o'tamiz. Misol uchun 2022-yil avtomat korobka Cobalt olamiz. Bu mashinani bir aybi bo'ladi. Yarmi yamalgan bo'lishi mumkin, kuzovi alishgan bo'lishi mumkin. Xullas bir aybi bo'ladi bu mashina. Bu mashina bozorda 9000 9,5 ming sotiladi. Avtokreditchi nima qiladi? Bu mashinani 9000 9,5 ming dollarga sotib oladi. Ya'ni bu mashinani boshlang'ich to'lovsiz chiqarish maqsadida bankdan bu mashinaga bank baholash xizmati bo'ladi. Atsenka, ya'ni bu 2022-yil Cobaltga 11700 baholaydi bank. Bu mashinaning kraskasi bormi, yo'qligini bank surishtirib o'tirmaydi. Ya'ni yiliga qarab baholaydi bank. Ya'ni siz bu mashinani boshlang'ich to'lovsiz olasiz, lekin bankdan qarzingiz 11700 bo'lib qoladi. Ya'ni oylik to'lovingiz 5 yilga 4,6 dan chiqadi. Xullas bunaqa 2025, 2024 kraskalari top-toza mashinalarni dasha kreditchilarning vallomatlari ham boshlang'ich to'lovsiz qilib bera olmaydi. Chunki boshlang'ich to'lovsiz mashinani bir aybi bo'lmasa, boshlang'ich to'lovsiz chiqmaydi. Bu videoni olishdan maqsad haqiqatan boshlang'ich to'lovga qiynalayotgan aka-ukalarimiz bor, qiynalayotgan oilalarimiz bor. Haqiqatni bilib oldinglar. Bu videoni boshlang'ich to'lovsiz mashina qidirayotgan aka-ukalarimizga yuborib qo'yasizlar. Videoga bitta like bosib, bizani qo'llab-quvvatlab turasizlar.